Biznes ombudsman tomonidan tadbirkorlik subyektlarining huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasida tizimli ishlar qilinyapti. Qoraqalpog'istondagi jarayonlar haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Ayni paytda mamlakatimizda aholining tadbirkorlik sohasiga bo'lgan qiziqish va e'tiborni oshirish muhim ahamiyat kasb etmoqda. Biznes ombudsmanning Qoraqalpog'iston Respublikasi sho'basi tomonidan 2023 yil davomida tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasida bir qancha ishlar amalga oshirildi. Joriy yilning o'tgan 3 oy davomida tadbirkorlik subyektlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi biznes ombudsman vakil devoniga 200 dan ortiq murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlar barchasi atroflicha o'rganib chiqib, tadbirkorlarga amaliy yordamlar ko'rsatib kelinmoqda. Bundan tashqari, biznes ombudsman tomonidan olis hududlarda sayyor qabullar ham o'tkazib borilmoqda. Qolaversa, tadbirkor virtual ofis axborot portali orqali tadbirkorlik subyektlarining murojaatlari kecha-yu kunduz qabul qilinib, hal etish choralari ko'rilmoqda va ba'zilarining murojaatlariga yechim topilmoqda. Mahsulotlarimiz yetishib, ularni mana chet davlatlarga, Rossiyaga eksport qilishga muvaffaq bo'lyapmiz. Hozirgi mana o'tgan yili yil davomida 1,314,000 dollarlik mahsulot eksport qilganmiz. Eksport shu asosida mana 75 ish o'rni hozirgi kunda yaratganmiz. Yana qo'shimcha 25-30 odam yana ishga qabul qilamiz. Hozirgi kunda mana bu mahsulotlarimiz hozir pishib yetishish jarayonida bizlarga qo'l mehnati ishchilar zarur bo'ladi. Tadbirkorlarning muammolarini ijobiy hal etish belgilangan bo'lib, shahar va tumanlar kesimida iqtisodiy o'sishini ta'minlash, past quvvatda ishlayotgan yoki faoliyat ko'rsatmayotgan korxonalarni qo'llab-quvvatlash va ishga solinmagan qo'shimcha imkoniyatlarni aniqlash choralari ham o'rganilmoqda.